Gaz bo'ladimi, qanaqa boylik bo'lsa, bu hammasi xalqniki. Davlat davlatda turgan amaldorlar buni hisobini xalqqa berish kerak. Shuning uchun man aytmoqchimanki, energetika vazirligi hozir matbuot kotibi ham aytyaptilar, qilishimiz kerak, qilishimiz kerak deyapti. Domla aytyaptilar, Rustam aka ham. Buni reja qilyapmiz, bo'lyapti, o'rganyapmiz. Bu narsa bilan bo'lmaydi. 33 yil, 34 yil bo'ldi mustaqilligimizga-da. Endi man aytmoqchi bo'lganim, mana Islombek aka ham o'zi qo'shimcha qilish kerak. Siyosiy iroda qilib, haqiqatdan kimlar bilan qanaqa shartnomani birinchi o'rinda xalqqa ko'rsatib berish kerak. Ikkinchidan, mana shu narsani agar aytolmayapsizlarmi, bo'shatib qo'yish kerak, bo'ldi. Bo'shatib ishlaydigan, amallaydigan odamlar qo'yish kerak. Kerak emas bunaqa qilyapmiz, qilmoqchimiz, qilish kerak, o'ylayapmiz, dasturxonni sanayapmiz, u kerak emas, domla. Biz ham domlamiz. Man o'zi doktorman. Man tibbiyot fanlari doktoriman. Man 20 yillik stajim bor. 4 million so'm oylik olaman. 4 million. 5 ta bolam bor. To'g'risida. Endi to'g'risi man jondan o'tgan uchun gapiryapman-da. Man bolalarimizni o'qityapmiz. Altisga beramiz, boshqa beramiz, 1 million, 1,5 million. To'g'risi erkakni zimmasida oilani boqish, lekin gardandagi mas'uliyat og'irlashib ketyapti. To'g'risi xalqni irodasi sinayapti-da. Endi gapni qisqasini aytsam, xalqni irodasi sinayapti. Bu yog'i kommunaldan, bu yog'i ko'chada radar, kamera, boshqa, yana boshqa boshqa narsalar. Вообще xalqni irodasi sinyapti. Bundan keyin hammada kayfiyat bo'lyaptiki, davlatni tashlab chetga surish degan narsa paydo bo'lyapti yoshlarda. Ertaga davlatni tashlab sursa, uni o'rniga boya aytgandek Xitoy kirib keladimi, kim kirib keladi bizlarni? Biz davlatimizni kim qo'riqlaydi? Hamma surish surish bilan hozir miyasi shunga. Ozroq o'rgat, sur. Ozroq o'rgat, tilni o'rgat, sur. Bu bilan yechim bo'lmaydi-ku. Qandaydir bir shu narsani qilolmayotgan bo'lsa, kimnidir irodasi bo'lmasa, irodasi yetadiganlarga berish kerak.